Sovuq desa, boshing yuvib yursang bo'lmaydimi, a? Kecha yuvdim-ku. Ey, ayam qara, ayam. Aya, bitta sizning ulingiz bor, a, shu toy ulingiz. Aylanib ketaman toy bolamdan toy. Ey, toy, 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 toy. Ishing bo'lmasin men bilan. O'zlaring ishlaringni bilib qilinglar. Aylanib ketaydim. Asl. Aya, o'zi buni shuningiz o'g'il tug'ilishi uchun, bilasizmi, bizni ismimizni qurbon qilgansiz. Ul bo'lsin, o'g'loy, qondiq, shu ismmi, aya? Ayam jiblangizni qo'ymaydi. E, o'chira, quvondiq. Battar bu. Siz. Ey, o't bosib ketdi. Ul bo'lsin. Ha, aya. Barandan borib to'xini jonboshidan katmandab kel, buni ariqni ochishimiz kerak, suv qo'yish kerak, buni qurib qolibdi. Aya, nima aytasan endi? So'laqmonday ulingiz turibdi-ku, chiqsa bo'ladi-ku. Hali u kichkina hali u. Aya, 20 ga kirdi-ku, nima aytasiz? Ishing bo'lmasin u bilan. Ey, o'tirishini qarasin. A, quvondiq? E, men senga gapiryapman. Ha, O'tirishingni qara, shu kap-katta bo'lib shutib o'tiraman. Sening qiladigan ishingni biz qilib jabmiz. Bor, uyga kir, ust boshingni qara, kir bo'lib jab. Tur, urishirma. tur. Ayamga aytdimmi? O'l. Tez-tez jir, o'l. Nerda tur? Nerda tur? Ha, yana nima bo'libdi? Yana nima uni urishyapsan? Aya, buningizning ust boshini ko'ryapsizmi? Buning ust boshini kim juvadi? Shag'alga ko'milib Sen juvasan-da, sen nima turib qo'yibsan bunga? Kirin juvasan-da shuning. Aya, men javob beraman, lekin buningizning borki, buni qotib ketgan kirlarini ketkizib bo'lmaydi. Qo'lim og'rib ketadi, ish qilib berib. Hidini ham aytib bo'lmaydi. Menga unaqa bahonalaring o'tmaydi. Mana men Ispaniyada ishlab chiqarilgan Bavining gelidan olib keldim, atayni sen uchun. Universal kirlarni oqartiradi, rangini bir-biriga o'tkazmaydi. Buning hidlari ham shunday yaxshi. Kirlarni yumshoq qiladi. Eng muhimi allergiya chaqirmaydi. Ma, menga bahona qilmada, olib borib yuvib tasha kirlarni. Ma. Jir, oldimga tush, sochlari ham Ushmasdan qotib olib bor, Bu shunga indamaydi, jibitaman bu kirlarni. Baviga buni. Tez-tez jir, hiding ham zinhor yaxshi bo'lib qolsa.